Hammaga salom jigarlar. Bugungi videomizda Minecraftda qanaqa qilib menyu qo'shishni o'rgatamiz. Hozir tushunmayapsizlar, menyu o'zi nima? Hozir sizlarga ko'rsatib ko'raman. Balkim sizlarga ham yoqib qolib, videoni oxirigacha ko'rib yuklashni va o'rnatishni o'rganib olasiz. Iltimos, videoga like bosing, kommentariyangizga video uchun 1dan 10gacha baholab keting. Sizdan albatta obuna kutaman. Men so'rab charchamayman, siz bosib charchamang, iltimos. Xo'sh, Minecraftga ham kirib olyapti. Xo'sh, hozir men sizlarga bu narsani qo'shib ko'rsataman. Xo'sh, global resurslar. Hozir tayyor turinglar, jigarlar. Endi hozir bu birdan qo'shib ketmaydi. Hozir men o'zim qo'shaman. Xo'sh, u modim qani meni? Jin ursin. O, yo'q. Ha, mana. Ko'rmaganman. Xo'sh, mana. Mana shu bolani kim tanidi? Hozir ko'rib olasizlar. Men bu narsani o'tgan yili hamma Minecraftchilar bilsa kerak. Instagramda portlab ketdi. Java Editionchilar hammasi mana shunday o'rnatib oldi. Bedrock versiyachilar esa shunchaki hayron qolib o'tirishdi. Mana 2026-yilga ham kelib mana shunaqa narsa bizga ham qo'shilibdi. И ha, ketdi jigarlar, qoyil. Mana o'zimniki ishlab ketdi. Ha, bu yog'i bunaqa, bu yog'i esa bunaqa. Bu yog'i bunaqa. Ha. Hop. Settingsga o'tamiz. Ko'rasizlar, mana shunaqa bo'lib kiradi va bu yoq play bunaqa inventar ochiladi. Mana bu qo'l baliqlar chiqadi. Yoqqan bo'lsa bitta like bosing. Men yasashni va qilishni o'rgataman. Qani ketdik. Xo'p, bizga 3 ta programma kerak bo'ladi. Minecraftni o'zi va DLMPC. Qani hozir biz sizga buni yuklashni o'rgataman. Xo'p, endi men buni tortganman avval. Поиск ga DL deb yozamiz. DLSni bosmanglar, buni bosinglar. D va Lni. Mana shu programmani скачать qilib olamiz. Menda скачать bo'lingan, скачать bo'lgan. Hozir men bu programmaga kirib sizlarga qanaqa o'rnatishni o'rgataman. Xo'p, kiryapti. Mana bu programmada har xil modlar bor. Judayam zo'r, jigarlar. Mana shuncha modlar bor. Mana shu Herobrine modini yosh bolalar o'ynamasin. Juda qo'rqasizlar, jigarlar. Hozir men kirib sizlarga ko'rsataman va men u deb yozamiz. Voy yoki bitta menyu chiqdi-yu, sizni menyungiz demanglar, jigarlar. Bu yerda animechilar uchun alohida va yozamiz. Buni qaranglar, jigarlar, buni qaranglar. Hammasi tushadi. Любой Bedrock versiyalar uchun любой ga tushadi. Javob ber. Buni qaranglar. Aha. Buni qaranglar, крутой bolalar uchun-da. Buni qaranglar. Bunisiga lekin bilmadim necha beraman. Ya, o'tkaz. Ya. Endi shundaylari ham bor. Mana Gujo. Mana Java Edition'dagi xitoylikda. Hozir men sizlarga bir normalroqni yuklab ko'rsataman. Yo'q, menga anime yoqmaydi. Kelib PUBG deb qarab ko'ramiz, jigarlar. U B G. Qani balkim chiqar. Yo'q, chiqmadi. Xo'p, o'zim qilamiz. Kelib o'zimniki yaxshi-da. O'zimniki yoqadi menga, qaranglar. O'zimniki qilib ko'rsataman. Xo'p, mana. Shu yerda yuklab bo'lgan download chiqarib. Keyin to'ladida, mana shu joy chiqadi. И mana shu narsa chiqadi. Ya'ni jin ursin. Keling, sal qilib qo'yaylik. Mana shu, короче, mana shu narsa chiqadida. Bosasizlar. Bilmayman, hozir nimaga ishlamay qoldi. Minecraft chiqadi. Minecraftga o'tasiz. Va moddan xabar keladi, jigarlar. Moddan xabar keladi. Hozir. Запись ketyapti. Ha, do'stlar, iltimos, mani masalan tanimaysizlar, bilaman. YouTube'dagi sizlar chiqadimi, yo'qmi, bilmayman. Ninja Minecraft deb chiqsa kerak. Akkauntim 1 yilga ban yeb ketdi. Iltimos, mana shu akkauntimga obuna bosib qo'yinglar. O'zim akkauntim rasvo bo'ldi-da, shunchaki. Iltimos. Xo'p, yana o'sha xatolik, Minecraft xatoligi. Xo'p, bu yerdan global resurs. Sizlarga o'rgatay. Mana shu joylargacha o'rgatay. Mana shu jin ursin. Global resursni bosamiz. Deyarli global resurs. Bunga o'tamiz. Baliqchani ustiga bosamiz. Qo'shildi mod. Xo'sh, endi mod aktivlashtirildi. Endi mana shuni mana bu yerda, mana shu yerda chiqarib qo'yaman. Короче, mana shu joyda chiqarib qo'yaman-da. Mana shu yerda otini chiqarib qo'yaman. Hozir tilim kelishmayapti. Uzr. Kattakon. Xo'sh. Mana jigarlar. Bum. Ichiga tayyormisizlar? Jigarlar, agar yo'qsa like bosinglar, iltimos. O'zbekcha versiyasi yo'q buni YouTube'da. Come on, bro, deydi-yu. Menda qotishlar bo'lyapti, chunki telefonimni zaryadkasi kam qoldi. Shekilli, shunga shunday bo'lyapti. Endi tez kam bo'lib qoldi bu. Telefon zaryadini to'ldirib yurishga o'rganmaganman. Xo'p, o'zim hayotim gapiryapmanmi? Sizlarga qiziq emas-ku. Sizlar modni ko'rib mazza qilib o'ynanglar. Mana, jo'stiyda qaranglar. Jigarlar. Xo'sh, mana bularni ko'ryapsizlarmi? Mana. Inventorlarni ko'ryapsizlarmi? Oho, aylanay. Короче, jigarlar, agar video yoqsa, подписка, like, trippaga iltimos sizlardan. Hammaga xayr, jonlaringiz sog' bo'lsin. Meni kuzatishdan charchamanglar. Yana bir hammaga xayr.